Iymon keltirib, solih amallarni qilganlarga xushxabar beringki, ular uchun ostilaridan anhorlar oqib turuvchi bog'lar bordir. Rizq etilgan mevalardan har gal tanavvul qilganlarida, bu ilgari biz yegan mevalarning xuddi o'zi-ku deydilar. Zero ularga bir-biriga o'xshash mevalar berilgan edi. Yana ular uchun u yerda pokiza xotinlar bordir va ular u yerda abadiy qoluvchilardir. Alloh taolo aytadi: Men o'z solih bandalarim uchun ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan va inson qalbidan ham o'tmagan narsalarni tayyorlab qo'ydim. Imom Buxoriy, Sajda surasi tafsiri. Iymon keltirgan va solih amallarni qilganlarni esa abadiy yashaladigan, ostidan anhorlar oqib turadigan bog'lar jannatga kiriturmiz. Ular uchun u yerda pokiza juftlar bor va ularni qalin soyalarga kiriturmiz. Imom Buxoriy rivoyati. Jannatga kiradigan birinchi guruh oydin to'lin oydek nur sochib turadi. Ulardan keyin kiruvchilar esa osmonda eng yorqin yulduzdek bo'ladi. Taqvolilar uchun va'da qilingan jannatning misoli, uning ostida anhorlar doimo joriy, mevalari va soyalari boqiydir. Bu taqvo qilganlarning oqibati mukofotidir. Kofirlarning oqibati esa do'zaxdir. Imom Muslim rivoyati. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilar: Jannatga kirganlar hech qachon kasal bo'lmaydi. Na burunlarini artadilar va na tupuradilar. Ular abadiy yosh holatda qoladilar. Taqvodorlar esa albatta jannatdagi bog'lar va buloqlardadirlar. U yerga sog' salomat, tinch omon kiringiz deydi. Biz jannatdagi so'rilarda birodar bo'lib, bir-birlariga yuzma-yuz o'tirganlarning dillaridagi gina va adovatlarni chiqarib tashlaganmiz. U joyda ularga charchoq yetmas va ular u joydan chiqariluvchi ham emaslar. Ey Muhammad, bandalarimga bildirib qo'yingki, albatta G'afur kechirimli va Rahim rahimli zot mening o'zimdir. Ibn Moja rivoyati. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytganlar: Jannatda odamlarning qalblarida na adovat, na dushmanlik qoladi. Ular aka-ukaday bo'lib, baxt taxtlarida o'tiradilar. Taqvoli zotlar uchun va'da qilingan jannatning misoli sifati budir. Unda aynimas suvdan iborat anhorlar ham, ta'mi o'zgarmas sutdan iborat anhorlar ham, ichuvchilar uchun lazzatli, aqldan ozdirmaydigan maydan bo'lmish anhorlar ham va musaffo asaldan iborat anhorlar ham bordir. Ular uchun u joyda barcha mevalardan bordir va u joyda Parvardigorlari tomonidan mag'firat bordir. Ana shunday zotlar do'zaxda mangu qoladigan va qaynoq suv bilan sug'orilganda ichaklarini tilka pora qilib tashlaydigan kofirlar kabi bo'lurmilar? Cheksiz tinchlik maskani. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam jannatni shunday ta'riflaganlar: unda g'am ham, qo'rquv ham bo'lmaydi va har qanday orzu istaklar to'liq ro'yobga chiqadi. Parvardigorlaridan qo'rqqan taqvoli zotlar ham guruh-guruh holda jannatga boshlab bordi. To qachonki ular uning darvozalari ochilgan holda ekanida yetib kelganlarida va uning qo'riqchilari sizlarga salom, xush keldingiz, bas unga mangu qoluvchi bo'lgan holingizda kiringiz deganlarida ular behad shodlanurlar. Ayturlar, bizlarga rost va'da qilgan va bizlarni bu yerga voris qilgan Allohga hamdki, jannatdan o'zimiz xohlagan yerdan o'rin olyapmiz derdi. Bas shu dunyoda solih amal qiluvchilarning jannatdagi mukofoti naqadar yaxshidir. Ular u joyda so'rilarga yastangan hollarida o'tirurlar. U joyda quyosh haroratini ham, zamharir qish sovug'ini ham ko'rmaslar. Jannat soyalari ularga yaqin va mevalari ham uzishga oson bo'lishi uchun egib qo'yilgan bo'lur. Ularga kumush idishlarda taomlar va o'zi kumushdan yasalgan bo'lsa-da, shaffoflikda shisha bo'lib ketgan qadahlarda sharoblar aylantirilur. Shisha bo'lganda ham kumushdan ularni soqiylar o'lchab qo'yganlar. U joyda mizoji zanjabil bo'lmish qadahlarda may ichirilur. U yerdagi chashmaning nomi Salsabil deb atalur. Ularning ustida mangu yosh xodimlar xizmat qilib aylanib tururlarki, ularni ko'rganingizda sochib yuborilgan durlar deb o'ylarsiz. U joyga qaraganingizda noz ne'matlarni va katta podshohlikni ko'rursiz. Ustilarida yashil ipak va shoyi liboslar bo'lib, ular kumush bilaguzuklar bilan bezangan bo'lurlar va Parvardigorlari ularga pok sharob ichirur. Albatta bu sizlar uchun mukofot va sizlarning sa'y harakatlaringiz Alloh nazdida maqbuldir.